yayında bolaligimdagi bir o'smir qizning ayanchli taqdiri ko'z oldimga keladi. Onasiga azob bergan otani hech qachon kechira olmasligini aytardi. Men afsuski, gender zo'ravonlik global muammo. Dugonam qo'rquv va ojizlikka mahkum bo'lib yashashdan to'yib, uydan butunlay chiqib ketishga tayyor ekanini ko'p gapirardi. Zo'ravonlikdan jabr ko'p. Shelterlarga murojaat qilgan xotin-qizlar nafaqat o'zlari, balki farzandlari ham bepul birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi, ularga faoliyati to'liq davlat byudjeti hisobidan moliyalashtiriladi. Saida Mirziyoyeva, Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi rais o'rinbosari. Eng yomoni, jurnalistlarimizga, blogerlarimizga samimiy minnatdorligimizni bildiramiz. Ularni tegishli vakolatli organlar bilan hamkorlikka chorlaymiz. Davlat idoralari, mana shu bizning hokimliklar, jurnalistlar, blogerlar xizmatlaridan foydalanish kerak va ko'zlarini katta-katta ochib, bular ko'tarib chiqayotgan muammolarga darhol munosabat bildirib, darhol chora ko'rish ishlarini tashkil qilishlari zarur bo'ladi. Zo'ravonlik doimo davriydir. U farzandlar kelajagida ham o'z izini qoldiradi. Uyda zulm ko'rib o'sgan o'g'il bola katta bo'lganida ayoli va bolalariga ham xuddi shunday munosabatda bo'lmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Dunyodagi ayollarning 3dan 1 hayotida hech bo'lmasa bir marta erkaklar tomonidan jismoniy yoki ruhiy zo'ravonlikka duch keladi. Jamiyat taraqqiyoti avvalambor undan ayollarning kamsitilishiga qarshi olib borilayotgan kurash darajasi bilan belgilanadi. Oilada zo'ravonlikka uchragan ayol bosh miyasi bitmas jarohat oladi. Homiladorlik paytida buning asorati bilan azob chekadi. Ular jamiyatda o'z o'rnini topishdi. Ishga kirishda qator muammolarga duch keladilar. O'g'il bolalarga ham qiz bolaga kuch ishlatmaslik kerakligini sindirish zarur. Biz jamiyatda bunday jirkanch zo'ravonlikka hech qanday holatda ham ko'z yumib turmaymiz. Beparvo bo'lmaymiz. Oldimizda uzoq va og'ir yo'l turibdi. Ayollar huquqlarini ta'minlamasdan turib, rivojlangan va gullab-yashnayotgan jamiyatni qurib bo'lmaydi. Ayol huquqlari ta'minlangan jamiyat baxtli jamiyatdir degan bo'lardim. Men ayollarga nisbatan har qanday zo'ravonlik ildizini quritish yo'lidagi kurashda sizning oldingizda bo'laman. Zo'ravonlik tarzini oqlovchilar ham bor. Mana shuni ham biz tan olishimiz kerak. Inson qadri. Inson qadri mamlakatimizda ustuvor bo'ladi degan asosiy tamoyilni ilgari surdilar. Va O'zbekistonda, yangi O'zbekistonda albatta inson qadri deganda ayol qadri, ona qadri alohida birinchi o'ringa chiqishi kerak. Zo'ravonlikdan himoya qilishdagi muammolar muhokama qilinishi va ularning yechimlari yuzasidan tavsiyalar berilishi bu borada olib borayotgan ishlarning samarasini yanada oshirishga xizmat qiladi. Tadbirimizda nufuzli xalqaro va donor tashkilotlar, diplomatik korpus vakillari, respublikamiz parlamenti, hukumati, barcha viloyatlardagi hokimiyatlar vakillari shu jumladan ta'lim muassasalari, fuqarolik jamiyati instituti vakillari va ommaviy axborot vositalari ham qatnashmoqda. Tadbirimiz o'zbek, rus va ingliz tillarida olib boriladi. Bugungi tadbirni ochib berish uchun qutlash va kirish so'zi bilan ishtirok etish uchun bir qancha nufuzli mehmonlar tashrif buyurishgan. Ruxsatingiz bilan ularni tanishtirib o'tsam. Tanzila Nahmayeva, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisi, gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha komissiya raisi. Saida Mirziyoyeva, Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi rais o'rinbosari. Janob Yuyu, Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi doimiy koordinatori vazifasini o'tkazib bajaruvchi va Birlashgan Millatlar Tashkilotining aholishunoslik jamg'armasining O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari. Zimovska xonim, Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi doimiy vakili. Va shu bilan birgalikda Shahzod Tadjian xonim, Yevropa Ittifoqining O'zbekistondagi elchisi. Ular onlayn tarzda tadbirimizda ishtirok etyaptilar. Men birinchi so'zni
tadbir ishtirokchilarini qutlash va kirish so'zi bilan ochib berish uchun muhtarama Tanzila Kamolova Narbayevaga beraman. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli bugungi tadbir ishtirokchilari, hurmatli janob Yuyu, hurmatli Demoska xonim, Adrian xonim, Yevropa ittifoqining O'zbekistondagi elchisi, xavfsizlik hamkorlik tashkilotining O'zbekistondagi elchilari, hurmatli Saida Shavkatovna, senatorlar, deputatlar, barcha tadbirimiz ishtirokchilari. Mana bugungi tadbirni biz onlayn tarzda 14 ta hududga ham ulaganmiz. Bu yerdagi hamkasblarimizni ham hammasini mana shu tadbirda qutlashdan biz juda ham mamnunmiz. Barchangizni mana shu forumda qutlab, bugungi tadbirimiz 25 noyabr kuni butun dunyo keng nishonlaydigan xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish xalqaro kuniga bag'ishlanishini men hammalarga yana bir marta eslatmoqchiman. Hammalaringiz buni yaxshi bilasizlar, chunki bunga katta tayyorgarlik butun respublikamizda, butun dunyo hamjamiyati tomonidan olib bormoqda. Ishtirokchilarimizning iltimoslariga ko'ra, mana shu forumni biz muddatdan sal oldinroq boshlayapmiz. Chunki bilasizlar, 25-dan 10 dekabrga qadar ushbu tadbir o'tkaziladi va 10 dekabr Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan Inson huquqlari kuni ta'sis etilganligi munosabati bilan biz yakunini 10 dekabrda qilamiz. Shuning uchun ham tayyorgarlik ko'rib olish uchun biz 2-3 kun oldinroq bu tadbirimizni tashkil qildik. Mamlakatimiz bo'ylab 25 noyabr kuni zo'ravonlikka qarshi birgalikda kurashamiz shiori ostidagi gender zo'ravonlikka qarshi 16 kunlik faol harakatlar kampaniyasi boshlanadi. Bu yil o'zining 30 yilligini nishonlayotgan xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi global kampaniya jahonning 187 mamlakatida o'tkazilib, 6 mingdan ziyod tashkilotlar hamda 300 million kishini qamrab oladi. Bunga sabab gender zo'ravonlik geografik, ijtimoiy, iqtisodiy chegaralarini bilmaydi. Sizlar buni juda ham yaxshi bilasiz. Rivojlangan mamlakatlarda ham bu muammoga barham berish jiddiy chora ko'rishni talab qiladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, 15 yoshdan oshgan har 3-chi ayol hayoti davomida kamida bir marta bo'lsa ham jismoniy yoki jinsiy zo'ravonlikka uchraydi. Butun dunyoda COVID pandemiyasi xotin-qizlar huquqlari va ijtimoiy ahvoliga salbiy ta'sir ko'rsatganligini ham biz hammamiz guvohi bo'ldik. Bandlik, kambag'allik muammolari keskinlashib ketdi. Shu bois butun jahon miqyosida xotin-qizlar har qachongidan ham ko'proq davlat va jamoatchilik e'tibori, ko'magi, himoyasiga muhtojdir. Yangi O'zbekistonda gender zo'ravonlikning oldini olish va unga qarshi kurashga alohida e'tibor qaratilmoqda. So'nggi yillarda oiladagi zo'ravonlikning oldini olish tizimini takomillashtirish bo'yicha qaraylik, oxirgi yillarda 8 ta normativ huquqiy hujjat qabul qilindi. Ulardan 2-tasi qonun, 1-tasi O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori va 5-ta hukumat qarori. Mana shu mavzuga bag'ishlangan. Kuni kecha o'tkazilgan Oliy Majlis Senatining yalpi majlisida xotin-qizlar huquqlarini kafolatlovchi yana bir qonunni qabul qildik. Mazkur qonunga binoan zo'ravonlikdan jabr ko'rib, shelterlarga murojaat qilgan xotin-qizlar nafaqat o'zlari, balki farzandlari ham bepul birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi, ular uchun qisqa muddatli kasb-hunar o'rgatish kurslari tashkil etilishi va ularning bandligini ta'minlash masalasi o'z yechimini topmoqda. Shu bilan birgalikda hozirda parlament tomonidan vakolatli davlat idoralari bilan hamkorlikda milliy qonunchilikni yanada takomillashtirish bo'yicha quyidagi takliflar ishlab chiqilmoqda. Birinchidan, gender tenglik tamoyili asosida himoya orderini nafaqat ayollar, balki murojaat qilgan shaxslarga ham berish. Ikkinchidan, zo'ravonlikni bir yil davomida qayta sodir etgan shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlikni jinoiy javobgarlikka kuchaytirish masalasi. Garchi jinoiy javobgarlik bu qonunlarimizda bor, uni yana bir marta o'rganib chiqish masalasi qo'yilmoqda. Bundan tashqari, zo'ravonlik holati haqidagi ma'lumotni huquqni muhofaza qilish organlariga yetkazish vaqtini 24 soatdan 48 soatga uzaytirish masalasi. Xalqaro tajriba asosida uzoq muddatli, ya'ni 3-6 oylik
Himoya orderi berish vakolatini sudlarga o'tkazish masalasini hozir ko'rib chiqilmoqda. Mana shu masalalar respublika miqyosida tashkil qilingan ishchi guruh tomonidan hozir hammasi qonunlarni takomillashtirish bo'yicha ishlar davom etayotganligini sizlarga aytmoqchi edim. Hukumatimiz tomonidan 2021-2022 yillarda oilaviy va maishiy zo'ravonlikni oldini olish, ularni aniqlash va batamom mana shu illatga chek qo'yishga qaratilgan chora-tadbirlar dasturi amalga oshirilmoqda. Respublika Xotin-qizlar jamoatchilik kengashi tomonidan joriy yilning aprel oyida oilada zo'ravonlikning oldini olish va oilaviy zo'ravonlikdan jabr ko'rganlarga amaliy ko'rsatish yuzasidan yo'l xaritasi tasdiqlanib, ijroga kiritildi. Yo'l xaritasi ijrosini ta'minlash maqsadida Bosh prokuror o'rinbosari rahbarligida vakolatli davlat idoralari rahbarlari darajasidagi ishchi guruh faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu Svetlana Baymirzayevna bu guruhga rahbarlik qiladilar va ular bugun bizga o'zlari qilayotgan ishlar to'g'risida axborot berilishi rejalashtirilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirliklari tomonidan tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanuvchilarga tibbiy ruhiy yordam ko'rsatish bo'yicha o'quv qo'llanmasi yaratildi. Adliya vazirligi tomonidan xotin-qizlarning huquqiy ongi va madaniyatini oshirish bo'yicha maxsus onlayn kurslar ishlab chiqildi va kurslar huquqiy portal elektron platformasiga joylashtirildi. Prezidentimizning 2021 yil 19 maydagi zo'rlik ishlatishdan jabr ko'rgan xotin-qizlarni reabilitatsiya qilishga oid qo'shma chora-tadbirlar to'g'risidagi 51-16 sonli qarorlari zo'ravonlikka uchragan ayollarga yordam tizimini yaratish, oilaviy maishiy zo'ravonlikni oldini olish va uning mudhish oqibatlariga barham berishga qaratilgan o'z vaqtida qabul qilingan qaror deb hisoblaymiz. Mazkur qaror asosida mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi huzurida 29 ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazlari tashkil etildi. Shu paytgacha reabilitatsiya markazlari nodavlat, notijorat tashkilotlari tarzida faoliyat yuritib kelgan bo'lsa, endilikda ularni faoliyati to'liq davlat byudjeti hisobidan moliyalashtiriladi. Albatta, bunday markazlarimizni soni faoliyati samaradorligini oshirish ustida yana ko'p ishlarni qilishimiz kerak. 29 davlat tomonidan moliyalashtiriladigan reabilitatsiya markazlarini hozirgi kunda qayta ro'yxatdan o'tayotgan faol 41 nodavlat notijorat tashkilotlari bilan hamkorligini kengaytirish lozim. Ular oldin tuman shelterlari hisoblanardi, hozir nodavlat notijorat tashkilot sifatida ro'yxatdan o'tishga adliyaga murojaat qilishdi va ularni davlat shelterlari bilan birgalikda hamkorligini yo'lga qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Mamlakatimizda himoya orderi joriy qilinganda bizda bundan hech kim foydalanmasa kerak deb o'ylagan edik. Chunki o'zbek ayollari o'z muammolarini uydan nariga chiqarishni istamasligi hammamizga ma'lum. Bundan tashqari ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi ta'sirli mexanizmlar ham yo'q edi. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2020 yilda 14774 nafar ayolga himoya orderi berilgan bo'lsa, 2021 yilning 10 oyida 32154 nafar ayol bunday orderdan foydalandi va o'z huquqlarini himoya qilishga erishdi. Himoya orderidan foydalangan ayollar sonining oshishi bu muammolar ko'payib ketayotganligini anglatmaydi aslo. Aksincha, bu jamiyatimizda ayollar orasida huquqiy madaniyatning oshib borayotganligi, joylarda profilaktika inspektorlari samarali faoliyat olib borayotganidan dalolat beradi. Chunki himoya orderi to'g'risida xabardorlik darajasi xalqimizda ko'proq targ'ibot qilinganligi tufayli ayollar mana 32000 nafar ayol himoya orderini olishga muvaffaq bo'ldi. Yaqin kunlargacha gender zo'ravonlik muammosi davlat va jamoatchilik nazaridan chetda qolib kelganligini ham hammamiz bilamiz. Davlatimiz afsuski, mana hozirda jamiyatimizda ham shunaqa fikrlar borki, urf-odatlar, milliy qadriyatlarni niqob qilib, xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlik ta'zirini oqlovchilar ham bor. Mana shuni ham biz tan olishimiz kerak. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan juddiyam mana saylovoldi dasturlarida ham mana shu tamoyil ilgari surilganki, inson qadri. Inson qadri mamlakatimizda ustuvor bo'ladi degan asosiy tamoyilni ilgari surilgan. Va O'zbekistonda, yangi O'zbekistonda albatta inson qadri deganda ayol qadri, ona qadri alohida birinchi o'ringa chiqishi kerak.
Shuning uchun ham har qanday ko'rinishdagi zo'ravonlik avvalambor inson huquqlarini poymol etilishi ekanligi va qonun doirasida jazolanishi muqarrar ekanligini uqtirish. Umuman olganda, jamiyatimizdagi gender stereotiplar, kamsitishlar, stigmalar, harassment, bu tegajog'lik degan mana harassment. Mana shunga qarshi keng qamrovli ma'rifiy tadqiqot ishlarini olib borish muhim ahamiyat kasb etadi. Olib borilayotgan keng ko'lamli axborot tushuntirish ishlari doirasida barcha asosiy davlat telekanallarida jamiyatda gender zo'ravonlikka qarshi kurashga qaratilgan ijtimoiy videoroliklar muntazam namoyish etilmoqda. Mana bugun ko'rib turibsiz, mana bugungi videoroliklar juda ham dolzarb. Oilaviy maishiy zo'ravonlik tazyiqni boshdan o'tkazgan xotin-qizlarga professional huquqiy, ruhiy yordam ko'rsatish maqsadida ijtimoiy tarmoqlarda maxsus kanallar, ayollar himoyasi bo'lib, ishonch telefoni 1146, shuningdek Aziz ayol o'z milliy interaktiv platformasi faoliyatini boshlagan. Shu bilan birga ko'pincha gender zo'ravonlik holatlari haqida jamoatchilik ijtimoiy tarmoqlar orqali xabar topmoqda. Buning uchun biz albatta eng avvalo jurnalistlarimizga, blogerlarimizga samimiy minnatdorligimizni bildiramiz. Ularni tegishli vakolatli organlar bilan hamkorlikka chorlaymiz. Men blogerlar, jurnalistlarni borib ishlaylar demoqchi emasman. Qaytanga teskarisi davlat idoralari. Mana shu bizning hokimliklar, jurnalistlar, blogerlar nimasidan xizmatlardan foydalanish kerak va ko'zlarini katta-katta ochib, bular ko'tarib chiqayotgan muammolarga darhol munosabat bildirib, darhol chora ko'rish ishlarini tashkil qilishlari zarur bo'ladi. Mamlakatimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining shartnoma organlari, BMT xotin-qizlar tuzilmasi, BMT taraqqiyot dasturi va BMTning aholishunoslik jamg'armasi bilan gender mavzusidagi bir qator masalalar, shu jumladan gender zo'ravonlikka qarshi kurash bo'yicha faol hamkorlikni qilib kelmoqda. O'zbekiston Tenglik avlodi global Parij forumida faol ishtirok etdi. Mana shu Parij shahrida bu yil 30-iyul, 2-iyul kunlari bo'lib o'tdi. O'zbekiston ham mana shu forumda juda ham faol o'zini mana men o'zim ma'ruza bilan chiqdim va biz bir qator majburiyatlarni qabul qildik. Birinchidan reproduktiv salomatlikni mustahkamlash, xotin-qizlarning iqtisodiy huquqlarini kengaytirish va eng asosiy masala bu gender zo'ravonlikka barham berish mamlakatimizda. Mana shu majburiyatlarni O'zbekiston o'ziga zimmasiga namunali qilib beramiz deb mana shu Parij forumida demak majburiyatini oldi. Tenglik avlodi global forumi doirasida o'tkazilgan dunyo yog'dusi grantlar tanlovida O'zbekistondan 4 ta nodavlat notijorat tashkilotlari bu Nihol, Xalq nuri, Istiqbolli avlod, fuqarolik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash markazi mana shular grant sohiblari bo'lishdi. Hozirgi kunda mazkur nodavlat notijorat tashkilotlari xotin-qizlarni zo'ravonlikdan himoya qilish bo'yicha manzilli ishlarni tashkil qilishmoqda. Shu oyda, yana hammalaringizni bir ijtimoiy tarmoqlarda o'qigan bo'lsangiz kerak, Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati jamoat transportida tegajog'likka yo'l qo'ymaslikka qaratilgan axborot kampaniyasini boshlamoqda. Biz bugunga qadar e'tibordan chetda qolayotgan muammoga ahamiyat qaratayotgan bunday tashabbusni qo'llab-quvvatlaymiz va kelajakda bunday choralarni muntazam ravishda barcha viloyatlarda amalga oshirish kerak degan niyatni qilamiz. O'z navbatida Parlament Respublika Xotin-qizlar jamoatchilik kengashi bilan hamkorlikda jamoat joylarida, bu supermarketlar deymiz, yoki bo'lmasam istirohat bog'lari, oliy ta'lim muassasalari, maktablar, umuman har bir jamoada targ'ibot loyihalarini amalga oshirish ustida ish olib bormoqda va hammalaringizni mana shu ishlarga qo'shilishlaringizni iltimos qilaman. Shu o'rinda O'zbekistonda gender zo'ravonlikka qarshi kurashda jonbozlik ko'rsatayotgan barcha fidoi insonlarga mana shu misol qilib keltirmoqchiman. Rahmdillik tashkiloti Bibi Sora Oripova shu yili prezidentimiz farmoni bilan 2-darajali sog'lom avlod uchun ordeni bilan taqdirlandi. Nimalchi Uz Irina Matviyevna 2020 yilda o'tkazilgan gender tenglik faoli tanlovi g'olibi bo'ldi. Oydin Nur Shahnoza Ixtiyorova, Mehrjon Xurshida Ibrahimova, Barqaror hayot Oliya Elmurodova, Nihol Shirin Rashidova, Istiqbolli avlod tashkiloti rahbari Nodira Karimova prezidentimiz farmoni bilan sog'lom turmush medali bilan mana shu yil taqdirlandi. Men mana shu
fuqarolik jamiyati institutining rahbarlariga, bular mustaqilligimizni birinchi kundan boshlab hozirgi kunga qadar juda qattiq faol ishlashyapti va ularning yonida juda ko'p nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari bor. Men ularga amalga oshirilayotgan ishlari juda ham davlatimiz uchun kerak ekanligi, muhim ekanligini aytib, samimiy minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Shu bilan birga gender zo'ravonlikni oldini olishga qaratilgan sa'y-harakatlar tizimli, manzilli, kundalik ravishda har bir korxona, har bir mahalla, har bir jamoa, har bir oilada amalga oshirilgan vazifalarga aylanishi lozim. Mazkur ishlarning ijrosi bilan barcha darajadagi rahbarlardan tortib, to mahalla faollarigacha doimiy shug'ullanishlari lozim. Shundagina biz jamiyatimizda bu illatni to'liq bartaraf etishga erishamiz. Fursatdan foydalanib, barcha forum ishtirokchilariga, xalqaro hamkorlarimiz, Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturiga, BMTning aholishunoslik jamg'armasiga, Yevropa Ittifoqi delegatsiyasi vakillariga va boshqa xalqaro tashkilotlarimiz hammalariga mana shu olib borayotgan ishlarimizni qo'llab-quvvatlayotganliklari uchun samimiy minnatdorlik izhor qilmoqchiman. Endi bugungi programmada dasturimizda juda ko'p vakillarning so'zga chiqishi bor. Men o'ylaymanki, biz bugun bu harakatga start beryapmiz. Lekin bu harakat bugundan boshlab har kuni amalga oshirilishini biz o'zimizga vazifa qilib olishimiz kerak va keyingi yili shu kuni biz natijasini ko'rishimiz kerak. Nimaga erishdik bir yil ichida va qanday vazifalarni yana oldimizga qo'yamiz? Ya'ni gender zo'ravonlikka qarshi 16 kun aksiyasi bu qandaydir shu masala bo'yicha hozirgi vaziyatga baho berish va muammolarni aniqlash va nimalar qilish kerakligi to'g'risida parlament oldiga, hukumat oldiga vazifa qo'yadigan bir nima deydi, davra bo'lishi kerak. Mana shularni sizlarga aytib e'tiboringiz uchun rahmat deyman va o'ylaymanki, bugungi forum ishtirokchilari barcha o'zlarini bemalol chiroyli fikrlari bilan ishtirok qilishdi. Albatta, bu fikrlar, bu takliflar e'tiborsiz qoldirilmaydi. Biz parlamentga kerak bo'lsa qonunlarni o'zgartirish yoki Vazirlar Mahkamasi qandaydir qo'shimcha qarorlar qabul qilishi yoki hokimiyatlar tomonidan qo'shimcha choralar ko'rilishi, mana shularni hammasini birgalikda sizlar bilan ta'minlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Qonunchilikka o'zgartirish kiritish borasidagi takliflaringiz o'ylayman, nafaqat tadbir ishtirokchilari, balki buni yurtimizdagi barcha xotin-qizlarimiz qo'llab-quvvatlashadi. Va sizning chuqur tahlilga asoslangan fikr mulohazalaringiz bugungi mavzuni yanada yoritishga xizmat qiladi. Katta rahmat. Navbatdagi so'zni hurmat bilan Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi raisi o'rinbosari muhtarama Saida Mirzayevaga beraman. Gender komissiyasining a'zosi. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, hurmatli tashkilotchilar, muhtaram Tanzila Kamalovna, zo'ravonlikka qarshi 16 kunlik faol harakatlarda ishtirok etish men uchun katta sharaf va mas'uliyatdir. Ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi eng oldingi safda kurashayotgan barcha fidoyi insonlarga cheksiz minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Sizning olijanob sa'y-harakatingiz va sabr-bardoshingizni yuksak qadrlayman. Ayollarga nisbatan zo'ravonlik haqida o'ylaganimda bolaligimdagi bir o'smir qizning ayanchli taqdiri ko'z oldimga keladi. Uning alamga to'la nigohi hali-hali yodimda. Onasiga azob bergan otani hech qachon kechira olmasligini aytardi. Dugonam qo'rquv va ojizlikka mahkum bo'lib yashashdan to'yib, uydan butunlay chiqib ketishga tayyor ekanini ko'p gapirardi. Uning aytgan so'zlari bir umr xotiramda qolgan. Yillar o'tgach, men bola ongi zo'ravonlikning kuchli stressini ko'tara olmasligiga amin bo'ldim. Zero zo'ravonlik doimo davriydi. U farzandlar kelajagida ham o'z izini qoldiradi. Uyda zulm ko'rib o'sgan o'g'il bola katta bo'lganida ayoli va bolalariga ham xuddi shunday munosabatda bo'lmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Azob va haqoratlarga chidab yashagan ayolning qiziga esa aynan shu qismat yozilishi bejizga emas. Ming afsuski, gender zo'ravonlik global muammo.
ayollar huquqlari to'liq ta'minlangani bilan maqtanadigan hech bir jamiyat yo'q. Biroq jamiyat taraqqiyoti avvalambor undan ayollarning kamsitilishiga qarshi olib borilayotgan kurash darajasi bilan belgilanadi. Biz jamiyatda bunday jirkanch zo'ravonlikka hech qanday holatda ham ko'z yumib turmaymiz, beparvo bo'lmaymiz. Dunyodagi ayollarning 3dan 1 hayotida hech bo'lmasa bir marta erkaklar tomonidan jismoniy yoki ruhiy zo'ravonlikka duch keladi. Butun jahon sog'liqni saqlash tizimi ayollarga nisbatan zulm, millat salomatligiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatishini ta'kidlab bong urmoqda. Oilada zo'ravonlikka uchragan ayol bosh miyasi bitmas jarohat oladi. Homiladorlik paytida buning asorati bilan azob chekadi. Ular jamiyatda o'z o'rnini topishdi. Ishga kirishda qator muammolarga duch keladilar. Bu esa o'z navbatida jamiyat iqtisodiyotiga katta zarar keltiradi. Uydagi zo'ravonlik kelgusi avlod oilalarida, oilalardagi qashshoqlik va oilada so'ngsiz zo'ravonlikning sababchisiga aylanadi. Xotin-qizlar zo'ravonlikka har yerda, uyda, ko'chada, o'qishda, ish joyida duch keladilar. Harassment muammosi bizda ham jiddiy muammo. Ammo bu muammoga qarshi kurash uchun har birimizning yetarli imkonimiz va huquqlarimiz bor. Ish va o'qish joyida tajovuzga mutlaqo yo'l qo'yib bo'lmaydi. Bu ta'lim olish va mehnat bozorida xotin-qizlar tengligi tamoyillarining buzilishidir. Ta'lim zo'ravonlik virusiga qarshi eng kuchli doridir. Ammo qizlarni zo'ravonlikka chidamaslikka, o'z huquqlarini himoya qilishga o'rgatishning o'zi yetarli emas. Avvalo o'g'il bolalarga ham qiz bolaga kuch ishlatmaslik kerakligini sindirish zarur. Har qanday ko'rinishdagi zo'ravonlikni inkor etadigan, uni toqat qila olmaydigan muhim yaratish lozim. Bunga faqat ta'lim va ommaviy axborot vositalari ishini to'g'ri yo'lga qo'yish bilan erishsa bo'ladi. Kim biz uchun namuna ekanligi va qanday oliy maqsadlarga qarab intilayotganimiz haqida jiddiy o'ylab ko'rishimiz kerak. Qulday itoatkor, zo'ravonlikka chidashga tayyor xotin-qizlar hamda shafqatsiz, mas'uliyatsiz erkaklar biz uchun namuna bo'la olmaydi. Men badiiy filmlarimiz va ko'rsatuvlarimizda sevgi hamda o'zaro hurmat asosiga qurilgan mustahkam oila yaratiluvchi bo'lmish aqlli, kuchli, bilimli ayollar va erkaklarning puxta o'ylangan obrazlarini ko'rishni istardim. Bu yo'l bilan biz ayollarga nisbatan zo'ravonlikni oqlaydigan zararli qarashlarni yo'qota olamiz. Men ayollarga nisbatan har qanday zo'ravonlik ildizini quritish yo'lidagi kurashda sizning oldingizda bo'laman. Oldimizda uzoq va og'ir yo'l turibdi. Bosh maqsad zararli tushunchalardan xoli, sog'lom insonlar avlodini qurishdir. Ayollar huquqlarini ta'minlamasdan turib, rivojlangan va gullab yashnayotgan jamiyatni qurib bo'lmaydi. Ayol baxtli bo'lsa, oila baxtli degan gap bor. Men shu gapga qo'shimcha qilgan holda, ayol huquqlari ta'minlangan jamiyat baxtli jamiyatdir degan bo'lardim. E'tiboringiz uchun rahmat. Katta rahmat Saida Shavkatovna. Bugungi mavzuga o'ziga xos yondashganingiz va aynan gender zo'ravonlikni muammosini yechimi bo'yicha aniq takliflar bildirganingiz uchun men o'ylayman siz hozirgi chiqishingiz onalarimizni va qizlarimizni yuragini tub-tubida yotgan fikrlarni bildirdingiz. O'ylaymanki, bu boradagi sizni dolzarb fikrlaringizni olg'a surganingiz va bu fikrlarni biz albatta o'zimizni kelgusi faoliyatimizda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Katta rahmat yana bir bor. Navbatdagi so'zni janob Yuyuga bermoqchiman. Marhamat, janob Yuyu.
Madame Tanzira Nabaiba, Madame Saida Mirziyoyev, and ministers, members of parliaments, representatives of the media, ambassadors and colleagues and friends, Assalamu alaikum. It's a great honor for me to be here today, united with women, men, young and old, the government, the civil society organizations, the business, the faith-based organizations, the media and the development partners, under the theme of Orange the World and Violence Against Women Now. This is a global call by the United Nations Secretary General. Today, we shall celebrate the remarkable achievements, the transformation in advancing gender equality and women's empowerment, and eliminating gender-based violence in the last 5 years in Uzbekistan. Thanks to you, the transformative leaders here today. In 2018, Uzbekistan committed to 2 national sustainable development goals. First, end all forms of discrimination against all women and girls everywhere. And 2, eliminate all forms of violence against all women and girls in the public and the private spheres. In 2020, Uzbekistan announced to the world in the Gender and Generation Equality Forum that it will allocate at least $40 million per year for the implementation of the National Gender Equality Strategy until 2030. In 2021, this year, the new Uzbekistan envisioned to bring work to a new level in the field of gender equality, family protection, motherhood, and childhood. So, we shall not relax, and we cannot stop. It's time to implement, deliver, and account for results. We will need more internationally comparable data to showcase the results achieved in eliminating gender-based violence and empowerment of women. We shall examine the regulatory, convening, and financing role of the government and the relationship of the central government with the local governments under the vision of devolution and decentralization. We shall implement the call for a free civil society by His Excellency the President to empower the civil society organizations working for gender equality and women's empowerment so that they can be registered, financed, and that they can vastly increase the coverage of services together with the government. It's time to pay more attention to partnership, especially with the business sector, with the faith-based organizations, and with the media. It is time to pay greater attention to quality delivery and quality implementation, going beyond ticking the box, and it's high time to create a movement for social norm change that all women and girls will be protected everywhere and they become one of the key forces driving the social and economic transformation in the new Uzbekistan. So I wish all of us a successful campaign and from the 16 days to every day. Thank you, Rahmat. Biz sizning vakolatxonangiz bilan juda keng aspektda faoliyat olib boryapmiz. Hozir siz bildirgan fikrlar, xalqaro tajriba borasidagi takliflar albatta kelgusidagi birgalikda ishlarimizda samarali xizmat qiladi deb o'ylayman. Katta rahmat yana bir bor. Navbatdagi so'zni ba'zi texnik sabablarga ko'ra Yevropa Ittifoqining O'zbekistondagi elchisi Sharmota Adrian xonimga bermoqchiman. Thank you very much, and good morning to everybody, and salam alaikum, Mrs. Nabaeva, dear Mrs. Mirziyoyeva, dear Yuyu, dear Matilda, and dear members of the
Parliament, members of the government, partners in civil society, thank you very much for having the opportunity to address you today. This is a great honor. And as you know, gender inequality is a global problem, and it's a major human rights violation. And the World Health Organization estimates that 1/3 of the women and girls worldwide experience violence at some point in their life, and their numbers are only, in fact, the tip of the iceberg, as this type of violence remains largely unreported due to the stigma and the shame surrounding it. As a result, many perpetrators remain unpunished. We've also seen that since the outbreak of COVID-19, emerging data and reports from those on the front line have shown that all types of violence against women and girls, particularly domestic violence, has in fact intensified. This is the scale of the problem remains alarming, and this is all over the world. I'd like to say that in light of the challenging times, we're very happy to see the efforts of the government of Uzbekistan. We thank also you, Mrs. Nabayeva, for being so proactive to fight against all forms of violence against women. And in recent years, we've seen that the gender equality has become and has been raised at the level of a state policy with the adoption of a number of legislative acts, and we've also welcomed the strategy for achieving gender equality in Uzbekistan in 2020 and 2030, which is a very ambitious agenda, including ensuring higher education, gender assessment of legislation, phased implementation of gender budgeting, and preventing violence and human trafficking. Now, EU has the gender equality as a core value, and it's a universally recognized human right, as well as an imperative to well-being, economic growth, prosperity, good governance, peace, and security. And the EU is pursuing a three-pronged approach, combining gender mainstreaming, targeted actions, and political dialogue. And the European Commission and the High Representative can reconfirm that by 2025, 85% of all our activities, all our external actions in the world, should contribute to this objective. And this will require further gender mainstreaming in all external policies and acts and sectors, and a gender transformative, rights-based, and intersectional approach. We've heard you, Mrs. Nabayeva, there is a lot to be done. Also, on working with all our partners, working with civil society, working with the media, and this is what, in fact, we would like to also continue to do, and definitely use all our capacities and all our tools to continue working on this. We have, in fact, in Central Asia, a program which is called the Spotlight Initiative. This is done in partnership with the United Nations. It was launched in 2017. It is the biggest, the most important activity and the most important initiative that we've ever had on gender. It's a 500 million contribution. It was launched in 26 countries. And with this multi-year focused action, we're trying to support countries in eliminating violence against women and girls. It is the largest effort that was ever done. And we'd like to definitely also use this initiative also in Uzbekistan to support the program of the government, your program, and to support all partners to fight against gender-based violence. And this is the idea of this transformative approach is really, as you said, to fight against patriarchal ideas of how women should behave or women should be, to support the empowerment of women, to support women in entrepreneurship, to support them in all sectors of the economy. Ending violence against women and girls is not an easy task, we know that. It has a complicated picture of interrelated factors which are aggravating the protection of women from discrimination and violence. Dominant informal practices, patriarchal norms, traditional approaches to women's role in the society, and lack of professional knowledge of response to occurring and recurring violence against women
are among key systematic problems in addressing the issue of gender-based violence. However, we know that change is possible, but it just requires action, commitment, and determination. We see the commitment, we see the determination, and we are happy to, in fact, support and to accompany these actions with the commitment that we see and the determination that you have. Violence will not be tolerated, perpetrators will be punished, services for survivors are available, and in fact we know that everybody has a role to play. You, us, the civil society, the media, we're very happy to continue to support it. I would like to wish you a very fruitful workshop, and unfortunately not with you today, but I'm definitely with you with all my heart, and with this I'd like to say Khatar Ahmad. Thank you very much. Bugun siz aytgan mulohazalar, taklif va fikrlar gender zo'ravonlikka qarshi kurashishimiz samaradorligiga xizmat qilishi bilan biz uchun juda ham qimmatlidir. Yana bir bor rahmat. Navbatdagi so'zni hurmat bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi doimiy elchisi bizni juda ham yaxshi hamkorimiz Dimovska xonimga beraman. Marhamat. Muhtaram Narbayeva xonim, Saidova Shavkatovna xonim, hurmatli hamkasblar, assalomu alaykum. It is a pleasure to be with all of you, so many of you at this campaign throughout the 16 days of activism in Uzbekistan. And today, as we mark the 30th anniversary, this is the time also to look at what has been done and what still can be done. As Madame Senate Chair mentioned at the beginning, we talk against the background of a previously neglected topic in Uzbekistan. And against that, Uzbekistan made important progress in preventing the gender-based violence. Yet, much more can be done. And here we are gathered around that. Because despite the law of 2019, despite the mechanisms of the state that have been put in place to prevent and address the violence, despite the induction of professionals from many areas, starting from Mahalas, still violence against women and girls is still a daily reality. It appears in the news headlines and is causing a public outrage. And even worse, behind the incidents that makes the news headlines, there are many others, hidden, unheard, in silence and in pain. And even if it is only one case, there is it's just not acceptable, and it must end now, and we all have a role to play. Now, we've heard also that the COVID-19 did not make it easier. On the contrary, in Europe and Central Asia, the incidence of gender-based violence rose by 65%. And globally, it is believed that by the end of this year, 47 million women will be pushed into poverty. And this is the category of women that is most vulnerable to violence. And on the top of it, what we witnessed, and it's a global phenomenon and the problem, is the increase of online violence. Women, and particularly in STEM, science, technology, engineering and mathematics, and in the ICT area. So that was first. The second topic is and it was already mentioned by my colleague Yu, increased collection and use of data on all forms of gender-based violence. All ministries that work and institutions that work on gender-based violence against shall have a unified
data collection system. We, UNDP, are ready to support that very soon. The third big area is the resources and capacities of all involved partners. We need to further invest into the capacity understanding of law enforcement bodies, representatives of Mahala, lawyers, teachers, journalists, many, many more. And that is ongoing. Now, but also it's important that it was mentioned already, readiness to do that, to expand the network of the gender-based violence support, survivor support centers. I think I will be a bit of a forward-looking. We need to look broader. To see what the roles of different institutions can play into the centers and into the overall systems of protection if working mechanisms are to be put in place. For example, one would think of the role of medical doctors and educators. Shall they be? What is the best way to involve? Or the private sector? Are we exhausting all possibilities, the social responsibility of the private sector to engage on this type of topics? And even the financing, whether new financing instruments can be put in place to support gender-based violence action. Not to take too much of time, I would stress only a few others. Support to women NGOs combating the gender-based violence, because they are, particularly those in rural areas, they are the first responders. Addressing the digital issues, digital space issues is extremely important. Privacy standards and protocols with involvement of women and gender experts, and most importantly, gender stereotypes, patriarchal attitudes. How else we would explain the troubling high level of tolerance of domestic violence otherwise? So that means going beyond 16 days, but probably moving to 365, involvement of many. And then the media in different forms, but also more men role models to join us this fight. And I hope that this will get through into the discussions over these 16 weeks. Let me finish by saying it's not only a fundamental, gender-based violence and fighting against it, it's not only a fundamental human rights issue. It's an issue about the well-being and the prosperity of individuals, but also the whole nation. And it has to be done by everyone now. United Nations Development Programme is ready to continue working on this topic. I stop here. Edin Borigis, Uçun Katara. Siz hozir mana aynan gender zo'ravonlik bo'yicha olib borayotgan faoliyatimizni aniq mexanizmlarini, xususan bu yerga nafaqat nodavlat tashkilotlarni, balki xususiy sektorni ham ko'proq jalb qilish kerakligini va uni moliyalashtirish muammolariga ham to'xtab o'tdingiz va bu qimmatli mulohazalaringiz albatta biz O'zbekistonda olib borayotgan faoliyatimizni juda ham yomonlaradi deb o'ylayman. Barcha spikerlarimiz juda ta'kidlashdi buni. Xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlik inson huquqlarining jiddiy buzilishi hisoblanadi. Konstitutsiyamiz va kodekslarimizda, qonunlarimizda inson erki, qadr-qimmati eng oliy qadriyat sifatida mustahkamlangan. Inson huquqlarini ta'minlashning muhim ko'rsatkichlaridan biri bu albatta xotin-qizlarning gender tengligini ta'minlashdir. Men yuqorida so'zga chiqqan barcha nufuzli mehmonlarimizga stik orqali siz bilan biz moddiy tomondan shu qiyin ahvolga tushib qolgan yoki zo'ravonlikka uchragan ayollarni qo'llab-quvvatlayapmiz. 25 mingga yaqin ayolga huquqiy yordam ko'rsatildi. Bu degani ayol o'zining huquqini bilmaydi,
Demak, masha ishchi guruh tomonidan joylardagi huquqni muhofaza etuvchi idoralar, prokuratura bo'ladimi, sud bo'ladimi, adliya bo'ladimi, huquqiy yordam berdik, uning huquqini tushuntirdik, majburiyatini esdan chiqarmasdan va albatta yordam berdik u yoki bu idoraga murojaat qilishga. Natijasi ularoq tibbiy yordam ham bu yerda mana spikerlar bor, tegishli idoralar, vazirliklarni vakillari albatta o'z qilgan ishini ozgina bo'lsa ham sarf hisobini berishadi. Lekin davlatimiz rahbari bitta tamoyilga alohida e'tibor qaratyapti. Bu ham qonun ustuvor jazo muqarrar. Hozirgi raqamlarga e'tiboringizni qarataman. Shundan o'zimiz tegishli xulosani chiqara olsak bo'ladi. Mana shu yilni o'zida ayollarga nisbatan zo'ravonlik va ta'zir o'tkazish bilan bog'liq 2012 ta jinoyat ishlari ko'rilgan. Demak, 2012 ta jinoyat sodir bo'lgan. Shundan 1629 nafar shaxs nisbatan ayblov hukmlari chiqarilgan va shular qonun kuchga kirgan va hozir shu shaxslar jazo o'tayapti. Eng achinarlisi, voyton degin keladi, 19% ayollar. Ayol kishi ayolga nisbatan zo'ravonlikni, ta'zirni o'tkazyapti. Va jabrlanganlar ayollarning 2300 tani tashkil etsa, shularni atrofida voyaga yetmagan farzandlar bor. Prokuratura organlari tomonidan mana kasaba uyushmalari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, sog'liqni saqlash vazirligi, adliya idoralari, ayniqsa sud idoralariga kattadan katta minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Nimagaki bir yoqadan bosh chiqarib va shunaqa zamirda ishlamaganimizda shunaqa natijalarga erishmagan bo'lardik. Bundan keyin ham ishchi guruh a'zolari mana studiyada o'tirganlar ham joylarda juda katta ishlar olib boryapti. Yaqinda shelter deymiz, o'sha reabilitatsiya markaziga Toshkent shahrida borib, sharoitlarni o'rganib, rahbariyat bilan gaplashib, jabrlangan shaxslar bilan gaplashib keldim. Monitoring qilyapmiz. Qonunchilikni ham, huquqni qo'llash amaliyotini ham talaygina ish qilish kerak hali. Lekin xursand qiladigan narsa bu hammamiz ongli ravishda bilamizki, shu masalani yechimini topmasak, birgalashib ishlamasak, davlat rivoj topmaydi. Bizni davlatimizni ongli ravishda mana shu masalani hal qilaman deyaptimi? Demak, oldimizda turgan nima vazifalar bo'lsa, nima maqsadlar bo'lsa, nima islohotlar bo'lsa, biz hammaga erishamiz. Chunki ongli ravishda siz bilan biz shuni xohlayapmiz. Va xalqaro tashkilotlarni faoliyatidan, ularni qarashidan, ularni monitoring natijalaridan, ularni ilg'or tajribalaridan biz albatta foydalanamiz. Nimagaki, hattoki salbiy tajriba bo'lsa ham biz bajonidil shuni qabul qilamiz. Chunki salbiy tajribadan biz tegishli xulosani chiqaramiz va O'zbekistonda shunaqa salbiy tajribani tajribaga yo'l qo'ymaymiz. Va ommaviy axborot vositalari bu yerda yangrayapti shu fikrlar. Yana bir bor e'tibor qaratmoqchiman. Ishchi guruh a'zolarida ham bor shu ommaviy axborot vositalari. Biz ham nima usul, nima shakl, nima ko'rinish bo'ladigan bo'lsa, biz e'tibor qaratishga harakat qilyapmiz. Bundan keyin ham biz shu ishlarni jadal olib boramiz. Mahallagacha, oilagacha, insongacha tushamiz, e'tibor qaratamiz, vaziyatni o'zgartiramiz.
Demagetii, salahiyatimiz yetarli, bilimimiz yetarli, asosiy bizning xohishimiz juda mustahkam bunga. Va prokuratura organlari hozir o'zgardi. Bu chiroyli so'zlar emas, bu haqiqat. Kimda qanaqa muammo bor bo'ladigan bo'lsa, marhamat, eshiklar ochiq, kelinglar, va maslahatli osh tarqalmas, birgalashib hamma muammoni hal qilishga siz bilan biz qodirmiz. Hamisha ham har doim aytaman. Oddiy ayol Svetlana Artikova sizning xizmatingizga muntazir. E'tiboringiz uchun rahmat. Juda katta bir respublika dasturi qabul qildi va ular xalqimizning qarori bilan tasdiqlandilar. Endi bizi mana shu prezidentimizning qarorlaridan kelib chiqqan asosiy vazifalarimiz shundan iboratki, birinchi navbatda zudlik bilan bizga murojaat qilgan, ta'zir va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan yoki o'z joniga qasd qilgan yoki qasd qilishga moyil bo'lgan ayollarga 5 ta yo'nalishda yordam ko'rsatish. Bu psixologik yordam, tibbiy yordam, huquqiy yordam, ijtimoiy va pedagogik yordam ko'rsatish. Endi markazlarimizga kimlar joylashtirildi degan savol tug'ilsa, markazlarimizga qaror asosida birinchi navbatda zo'ravonlikdan jabr ko'rgan xotin-qizlarimiz va ularning farzandlari va o'z joniga qasd qilgan, suiqasd qilgan yoki o'z joniga qasd qilishga moyilligi bo'lgan xotin-qizlarni biz o'zimizning reabilitatsiya markazlarimizga qabul qilib olamiz. Endi markazlarimizning qaror bo'yicha asosiy vazifalaridan eng asosiylarini gapirib o'tadigan bo'lsam, mana shu yuqorida aytib o'tganim 5 ta yo'nalishda xotin-qizlarga yordam ko'rsatish, ikkinchidan og'ir ijtimoiy ahvolda qolgan, shu jumladan oilaviy muammolar va turmushda zo'rlik ishlatishga duch kelgan xotin-qizlarimizning huquqlarini, kafolatlarini ta'minlashga ko'maklashishdan iboratdir. Va albatta davlat organlari va fuqarolik jamiyati institutlarini hamdam hamkorlikda xotin-qizlarni o'z joniga qasd qilish va suiqasd qilish holatlarini o'rganish, bunday holatlarni oldini olish, shuningdek o'z joniga suiqasd qilgan xotin-qizlarni normal hayotga qaytarish bo'yicha faoliyatiga yaqindan ko'maklashishdan iboratdir. Endi mana shu prezidentimizning qarorlarining eng bir muhim yo'nalishini aytib o'tsam, hozirgi vaqtda bu masalada shug'ullanish faqatgina mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi yoki reabilitatsiya markazlariga emas, bu masalaga mutasaddi bo'lgan alohida vazirliklar hamda mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda bir yagona tizimni yaratgan holda faoliyat olib borishdan iborat bo'ladi. Mana shu iboratdir: mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, ichki ishlar va sog'liqni saqlash, xalq ta'limi, bandlik va mehnat munosabatlari vazirliklari vazifalari alohida ko'rsatilib, belgilab berildi bu qarorda. Va biz ular bilan birgalikda o'zaro hamkorlik memorandumlarini belgilangan vazifalar bo'yicha qo'shma qarorlarni imzoladik, tizimli ishlash tartibini bugungi kunda belgilab oldik. Bundan tashqari bizning reabilitatsiya markazlarimiz davlat shaklida faoliyat boshlagani uchun mana shu davlat tashkilotiga kerak bo'lgan hamma normativ hujjatlarni ishlab chiqib, uni tasdiqlab joylarga yetkazib berdik va ular bilan ish olib boryapmiz. Endi kuni kecha telekanalimizda siz Oliy Majlis Senatida alohida bizni reabilitatsiya markazlarimizni bajarish kerak bo'lgan vazifalarni yana bir karra belgilab berdingiz. Mana shu vazifalardan eng bir alohida e'tibor qaratgan masalangiz markaz xodimlarining kasbiy salohiyatini oshirishdan iborat bo'ldi. Bu yo'nalishda ham biz ishlarni boshlab yubordik. Mana shu mutasaddi tashkilotlar bilan, vazirliklar bilan, ayniqsa bizga bu masalada xorijiy tajribani o'rganishda juda katta yordam berayotgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining aholishunoslik jamg'armasi bilan biramiz bir necha bor seminar treninglar o'tkazdik. Bu yerda bir reabilitatsiya xodimlarimizni o'qish bilan birga mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash hududiy bo'limlarida xotin-qizlar bilan ishlash mutaxassislarining hammasini seminar treninglarda o'qitdik hamda ularga sertifikatlar topshirdik hamda O'zbekiston Respublikasi gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha komissiya va mana shu aholishunoslik jamg'armasi tomonidan ishlab chiqilgan juda katta miqdordagi 200 mingga yaqin targ'ibot materiallarini tegishli vazirliklarga, har bir mahallaga,
tibbiyot muassasalariga va boshqa tashkilotlarga yetkazib berdik. Endi bu ishlarni ham kelgusida reja asosida davom ettirib boramiz. Endi mana shu qarorda prezidentimiz qarorlarida belgilangan bir masala ishonch telefoni masalasi edi. Bu ishonch telefoni shu kungacha mahalla bolalari qo'llab-quvvatlash vazirligi huzurida faoliyat olib borayotgan edi. Endi biz hamkorlikda yo'riqnoma ishlab chiqib, qo'shma qaror tegishli tashkilotlar bilan imzolab 12 noyabrdan boshlab 11:46 telefonni faqatgina zo'ravonlik masalasida bizning respublika reabilitator markazi qoshida faoliyatini boshladi, hozir boshqa tashkiliy ishlarni ham davom ettiryapmiz. Endi respublika mana shu reabilitator markazimiz qoshida mana shunday ayollarga ko'proq axborot berish, qilayotgan ishlarimizni targ'ibot qilish maqsadida matbuot xizmatini tashkil etdik. Matbuot xizmati orqali biz ijtimoiy tarmoqlarda o'zimizni sahifalarimizni joyladik va nafaqatgina qilayotgan ishlarimizni, balki ayollarimizning tug'ilgan savollariga javoblar, ularga tegishli maslahatlarni ham berib borishni boshladik. Men aslida raqamlar ustida ham to'xtab o'tmoqchi edim. Qilayotgan ishlarimizni ko'rsatish maqsadida bizni 10 oy davomida respublika miqyosidagi barcha reabilitator markazlarimizga 7226 ta ayollar murojaat qilishdi. Bu ayollarni hammasi ham albatta zo'ravonlikka uchragan ayollar emas. Ulardan 4518 tasi zo'ravonlikka uchragan ayollar. Bu eng ko'p bu ayollarning orasida ruhiy zo'ravonlik uchragan ayollarimiz 2457 tani tashkil etadi. Jismoniy zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz 1358 tani, iqtisodiy zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz 666 tani hamda jinsiy zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz 37 tani tashkil etdi. Agar bu zo'ravonliklar qayerda sodir bo'lganini agar tahlilini ko'rsak, eng ko'p zo'ravonlik oilaviy maishiy oilada zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz 1294 nafar ayollarimizni tashkil etdi. Va bu yerda tahlilda biz ayollarimizga reabilitator markazlari tomonidan ko'rsatilgan mana shu yordamlarni ham tahlilini qilib berdik. Endi yana shu narsaga qo'shimcha qilmoqchi edimki, bu yerda bizni 10 oy davomida reabilitator markazlarimizda 1004 nafar, ulardan 533 nafari ayollar va ularning 471 nafar farzandlarini biz o'zimizning vaqtincha boshpanalarimizda o'zimizni bag'rimizga olib reabilitator dasturlarini o'tadik. Ulardan 46 nafariga sud va boshqa idoralar bilan vakillik bilan ishtirok etib, ularni sud ishlarida yordam berdik. 62 nafar o'z joniga qasd qilganlar va qasd qilishga moyil bo'lgan shaxslarga tezkor yordam ko'rsatdik. 172 nafariga himoya orderlari olishda ko'maklashdik. 240 nafariga tibbiy yordam ko'rsatildi. 219 nafariga hujjatlarni rasmiylashtirishda yordam berildi. Va eng muhim bo'lgan masalalardan biri deb o'ylayman, 684 nafar ayollarimizni ishga joylashishga yordam berdik va 868 nafar ayollarni kasbga yo'naltirib, ularni turli mana shu o'quv kurslarida kasb olishiga yordam berdik. Endi yana bir katta yo'nalish, hozir ayollar daftarini tashkil etilgan respublikamizda bu ayollar daftariga ruhiy jihatdan mana shunday ko'makka muhtoj bo'lgan ayollar ham kiritilgan. Ulardan 765 nafariga ayollar daftaridan yordam bergan holda ular bilan ishlab, ayollar daftardan chiqarishga yordam berdik. Va 49 nafar ayollarga uy-joy, yotoqxona ajratishda yordam berdik. 1459 nafar murojaat qilgan ayollarimizni oilasiga qaytarishga, uyga kiritishga biz yordam berib, ularni oilalariga qaytardik. Endi yana qisqagina aytib o'tmoqchi edim. Bu bizni oldinga qilgan ishlarimiz, yo'nalishlarimiz, lekin oldimizda turgan hali vazifalar juda ko'p, chunki biz endi yangi tashkil bo'lib, boshqadan tashkil bo'lgan tashkilotimiz. Birinchi navbatda hozir bizga juda ko'p viloyatlarimizda, hududiy bo'limlarimizda tashkiliy masalalar, binolar olish, zarur moddiy texnika bilan ta'minlash, yotoqxonalar tashkil etish masalalari turibdi. Undan tashqari mana shu tashkilotlar bilan tegishli vazirliklar bilan alohida yagona elektron bazani
tashkillashtirishda yordam berib, birgalikda hamkorlikda bu narsani tashkil etish va yuqorida tanlab kamolmaydi bo'ldilar. Biz avval reabilitator marketlariga nodavlat notijorat bo'lib ishlagan 41 nodavlat notijorat tashkilotimizni qayta ro'yxatdan o'tkazib, biz bilan hamkorlikda ishlashga hozir hujjatlarini tayyorlayapmiz. Bundan tashqari endi Bodir albatta bizga murojaat qilayotgan ayollarning deyarli ko'pida eng katta muammo bu ijod masalasi bo'lib qolyapti. Shuning uchun hozirgi vaqtda respublikamizda mana shunday og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan ayollarning ijod bilan ijtimoiy yotoqxonalar bilan ta'minlash masalasiga biz ham o'zimizni takliflarimizni berdik. Va keyingi masalamiz oldimizga rejalashtirilgan masalalardan biri xotin-qizlarimizni mana shu reabilitatsiya o'tib chiqqandan keyin ularning ijtimoiy iqtisodiy muammolarini qanday hal etamiz? Bu mahallalar bilan birgalikda ularni muammolarini hal etish, ularni yangi o'sha tizimga qaytarish, ijtimoiy ahvollariga yordam berish masalasi. Va Tanzila Kamolovna kechagina juda qattiq bir, juda ham chiroyli qilib bizga bir yaxshi topshiriq berdilar. Biz faqatgina ayollar bilan emas, erkaklar bilan ham ishlashimiz zarurligi. Ayniqsa mana shu zo'ravonlik sodir etgan erkaklarning ichida ichkilikka berilgani yoki boshqa zulm sodir etuvchi erkaklar borligi va ularga nuroniy mahalla, xotin-qizlar va albatta biz reabilitator markazlarimiz hamkorligida mana shu ishni ham tizimli ravishda tashkil etish masalasini o'zimizga hozir vazifa qilib oldik va albatta biz yangi tashkilot bo'lganimiz uchun xalqaro miqyosda xalqaro tashkilotlar bilan solishtirganimizda bor yo'g'i reabilitator markazlari biz respublikada 3 yildan beri faoliyat olib boryapti. Biz mana shu masalada juda ham yaxshi tajribaga ega bo'lgan xorijiy tashkilotlar tajribalarini o'rganish va ulardan eng ijobiylarini o'zimizga tatbiq etishni maqsad qilib oldik. Bu fotolavhalar bizni Toshkent shahrida mana shu bizni reabilitator markazimiz vaqtincha boshqada tashkil etilganda fotolavhalarni ilova qildik yuqorida. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar savollar bo'lsa, rahmat. Aniq amaliy va tahliliy axborotlaringiz uchun katta rahmat. Tashakkur bildiramiz. Mas'uliyatli va sharafli faoliyatingizda omad tilab qolamiz va 10 minutlik reglamentni ham hurmat qilganingiz uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz va keyingi spikerimizni taklif qilamiz. Ushbu o'rtasida o'zaro hamkorlikni rivojlantirish. Markaz tomonidan ko'rsatilayotgan hozirgi xizmatlar aynan o'sha shifokor xizmati, psixologik va huquqshunos xizmatlari tashkil qilingan aynan zo'ravonlikka uchragan ayollar uchun mutaxassislar tomonidan nafaqat markazni o'zida balkim qishloq hududlarga chiqib mobil xizmatlar ham tashkil qilingan. 2021 yilda markaz tomonidan ko'rsatilgan xizmatlarni tahlil qilganimizda 2542 nafardan ziyod ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarga bepul huquqiy xizmatlar ko'rsatilgan. Ulardan aynan 804 nafari ayollar zo'ravonlikka uchragan ayollardir. 1050 nafar ayollarga psixologik xizmatlar tashkil qilingan. Undan tashqari bizning xorijiy hamkorlarimiz ko'magi asosida 625 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarda aynan zo'ravonlikka uchragan ayollar beva ayollarga, ishsiz qolgan ayollarni bandligini ta'minlash maqsadida bepul kasb hunarga o'rgatilgan o'qish kurslarimiz tashkil qilingan. 65 nafardan ziyod targ'ibot seminarlar tashkil qilinib, 1575 nafar aholi o'rtasida huquqiy savodxonligini oshirishga erishilgan. Davlat tashkilotlari va nodavlat tashkilotlari xodimlari uchun 19ta bir kunlik seminar treninglar tashkil qilinib, ularda salohiyatini oshirishga, aynan o'sha zo'ravonlikni oldini olishga qaratilgan davlat tashkilotlari bilan hamkorlikni kuchaytirishga erishilgan. Xalqaro tashkilotimiz tomonidan mana individual tarzda olib borayotgan mutaxassislarimiz tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlar bu aynan o'sha seminar trening jarayonlarimizda bu aynan qishloq hududlarga chiqib qishloq ayollari o'rtasida zo'ravonlikni oldini olish, gender tengligini ta'minlash maqsadida olib borilgan targ'ibot profilaktik ishlarimiz.
Mahalliy hamkorlarimiz bizga aynan Farg'ona viloyatida Farg'ona mahalla va oilalarni qo'llab-quvvatlash boshqarmasi, Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, davlat tashkilotlarining barcha o'sha sog'liqni saqlash tizimi bizga hududda barcha tashkilotlar bizga va undan ziyod nodavlat notijorat tashkilotlari bilan biz hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Bizga yuqorida berilgan barcha tashkilotlar bilan hamkorlikda har doim o'sha xotin-qizlarning huquqlarini, manfaatlarini himoya qilishda biz samarali ishlarda amalga oshirib kelganmiz. Birgina o'sha mahallalarda targ'ibotlar ishlarimizni olib borishda viloyat mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi aynan o'sha order olishda bizda viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan bizga juda katta amaliy yordamlar ko'rsatib kelinmoqda. Xalqaro hamkorlikka to'xtalib o'tsam, bizning xalqaro hamkorlarimiz Aktiv tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi, Yusefning huquqiy islohotlar dasturi, Xalqaro migratsiya tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi, DVV O'zbekistonning O'zbekistondagi filiali, Vinrup O'zbekistonning bu yerdagi filiali va Germaniya tashqi ishlar vazirligi, Federal tashqi ishlar vazirligi, AQSh elchixonasining O'zbekistondagi vakolatxonalari bilan hamkorlikda biz o'z dasturlarimizni amalga oshirib kelmoqdamiz. Hamkorlikning asosiy maqsadi ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollar, bolalar va ularning oilalariga sifatli ijtimoiy xizmatlarni ko'rsatish va ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, O'zbekistonda gender tengligini ta'minlash, oiladagi zo'ravonlikni oldini olishda hamkorlar tajribasini o'rganish, 2019 yilda 2 sentyabrda qabul qilingan Xotin-qizlar ta'sir va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi va xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq va imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunlarini ijrosini ta'minlash. Tashkilotimiz 2018 yillar davomida biz 2018-19 yillar davomida biz o'sha juda ko'p xalqaro hamkorlik bilan seminar treninglar tashkil qildik. Biz 2021 yil bu yili Toshkent shahar, Samarqand, Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida faoliyat borayotgan 25 nafar nodavlat tashkilotlari va davlat xodimlarining salohiyatini oshirish uchun Polsha tashkiloti bilan hamkorlikda Humundoq tashkiloti bilan Farg'ona viloyatida xalqaro seminarda amalga oshirishga muvaffaq bo'ldik. Seminar davomida treningda asosiy maqsadi zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarga sifatli ijtimoiy xizmatlarni tashkil qilish, aynan xalqaro tajribani o'zimizni mahalliy davlat tashkilotlari va nodavlat tashkilotlariga o'rganish, ya'ni biz ulardan, ular bizdan tajriba almashuvini yo'lga qo'yganmiz. Bu o'sha tashkil qilingan seminar treninglarimizdan faoliyatlarimiz, bu seminarimizga Polsha va O'zbekistondagi elchixonasi vakillari ham tashrif buyurishgan. Aynan shu seminarimiz davomida zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlar va ularning oilalariga yordam ko'rsatishda Polsha tajribasi nimasi mavzusida davra suhbati tashkil qilinib, bu Farg'ona viloyati hokimligi bilan Farg'ona viloyati mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash tashkiloti bilan hamkorlikda o'tkazilib, bunda 40 dan ziyod davlat va nodavlat tashkilotlari ishtiroki ta'minlandi. Yuqorida mana shu aynan tashkil qilingan xalqaro hamkorlik konferensiyamiz Farg'ona viloyatida tashkil qilinganligi. Aynan hamkorligimiz doirasida biz mahalliy hamkorlarimiz bilan, xorijiy hamkorlarimiz bilan 15 dan ziyod risolalar, ya'ni o'sha brashurkalar va 3 dan ziyod qo'llanmalar ishlab chiqarib, aholi o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlarimizni olib borishda shu aynan bizning hamkorlarimiz yordamida hammasini tarqatishga muvaffaq bo'lganmiz. Keyingi navbatda biz blogerlarimiz bilan, mahalliy blogerlar bilan hamkorligimiz juda ham yaxshi qo'yilgan, ya'ni Irina Matviyenko, Bahodir Elboyev,
Utanbayev Ahror Bek, ular bilan hamkorlikda ish faoliyat olib borib, ular bilan 20 dan ziyod o'sha aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj zo'ravonlikka uchragan hududlarda huquqiy yordamga muhtoj aholi, o'sha huquqlari buzilgan fuqarolarga yaqindan biz hamkorlikda birga hamkorlik qilib, ular bilan samarali natijalarga erishdik. Hozirgi kunda tashkilotimiz aynan zo'ravonlikka uchragan, gender zo'ravonlikka uchragan ayollarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga barcha o'sha ijtimoiy xizmatlarda tashkil qilganmiz, lekin o'sha tashkilot qoshida shelter yo'qligi sababli keyingi rejalarimizda 2022-2023 yillarda hozirgi kunda tashkilot tomonidan harakat qilyapmiz. O'sha aynan tashkilot qoshida mehrjon ayollar bolalar tashkilot qoshida zo'ravonlikka uchragan ayollarni muntazam o'sha reabilitatsiya himoyaga olish maqsadida shelterda ochishni o'z oldimizga maqsad qilib belgilab oldik. Har bitta inson, bu dunyoda har bitta inson, bu yurtda har bitta inson qadrlidir. Hamma ayollar, qizlar va ularning oilalari doimo davlat himoyasidadir. Har bir oilada doimo tinchlik bo'lishiga tarafdorimiz. Kelinglar, hammamiz hamkorlikni yanada rivojlantirib, zo'ravonlikka qarshi birga kurashaylik. Biz har doimo 16 kun aksiyasida Farg'ona viloyatida aynan turli mavzularda tadbirlarni tashkil qilamiz. Va hammalaringni hamkorlikka chorlab qolamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Qo'shildi, Parasova, sizga katta rahmat. Bevosita Farg'ona viloyatida jabrdiyda ayollarga yordam berishga qaratilgan sa'y harakatlaringizni biz olqishlaymiz va o'ylaymizki, bu tajriba boshqa viloyatlarda ham tatbiq bo'ladi. Keyingi spikerimizni taklif qilamiz. Gulsora Oripova, Samarqand viloyati Rahimdillik jamiyati rahbari. Marhamat. Gulsora. Bu to'g'risida ekan, bizning tashkilotimiz 1996 yilda Sabr ishonch markazi qoshida ochilgan bo'lib, 98 yili uni